Allah aytarken agar ular meni shunday eslab menga tasbih aytib meni zikr qilayotgan bo'lsa Alloh so'rayapti. Hal ra'uni qarang. Ular meni ko'rgan ekanmi deyapti Alloh. Xo'p menga tasbih aytayapti, salovat aytayapti. Ular meni ko'ribdimi deyapti Alloh. Farishtalar aytarkan fayaquluna la wallohi ma ra'uka. Yo'q Alloh, Allohga qasamki seni ko'rmagan ular. Alloh aytarkan kayfa law ra'awni agar meni ko'rganda nima bo'lardi? Alloh agar meni ko'rganda nima bo'lardi? Farishtalar aytar ekanki law ra'awka kanu ashadda laka ibadatan agar seni ko'rganda bundan ham qattiq ibodat qilishar edi. Va ashadda laka tamjidan seni yana ham qattiqroq ulug'lashar edi. Va aktara laka tasbihan va senga ko'proq tasbih aytar edi. Fayqul Alloh yana so'rar ekan. Mada yas'alun to'planib zikr qilib nima so'rashyapti bu mandalarim o'zi? Nima so'rayapmiz? Dunyo so'rayapmizmi azizlar? Nima so'rayapti? Farishtalar aytarkanki, yas'alunakal janna, jannatini so'rayapti. Nas'alukal jannata va na'udhu bika minan nar deyaptilar tasbihda. Farishtalar aytarkan, "Arohim, ular seni jannatingni so'rayapti." Alloh aytarkan, va hal ra'uha ular jannatni ko'rganmi? Farishtalar aytarkan la vallohi yo'q Allohga qasamki ular ko'rmagan. Alloh so'rar ekan va kayfa la ra'uha ko'rganda qanday bo'lardi? Jannatni ko'rganda qanday bo'lardi bandalarim? Farishtalar aytar ekanki law annahum ra'uha kanu ashadda 'alayha hirsan وعشد لها طلبا وعظم فيها رغبه agar ko'rganlarida edi jannatga oshiqlari xirsi yana ham oshib ketar edi talab qilishi sendan so'rashlik talabi kuchayib ketar edi va rag'batlari ortib ulug'lanib ketar edi yana Alloh so'rayar ekan farishtadan hozir bizning tepamizda turganda shu voqea bo'lyapti azizlar shu voqeaning tagida turibmiz biz. Farishtalardan Alloh so'rayapti, shu gaplar bo'lyapti. Alloh so'rar ekan. Fa mimma yata'awwadun. Ular nimadan panoh so'rashyapti? Farishtalar aytar ekan yata'awwaduna minan nar dozag'ingdan panoh so'rashyapti. Allohim o'zing dozag'dan saqla. Fayaqul Alloh so'rar ekan va hal ra'uha ular dozag'ni ko'ribdilarmi? Fayaqul vallohi ma ra'uha yo'q Alloh qasamki ular ko'rmagan dozag'ni. Agar do'zoxni ko'rganda nima bo'lardi? Farishtalar aytarkan, agar ular do'zoxni ko'rganda do'zoxdan qochishlikka qattiqroq bo'lardilar. Wa ashadda laha mahofatan, mahofatan do'zoxdan qo'rqishliklari qattiqroq bo'lardi. Azizlar, shu gap tugagandan keyingi gapni ayta olishga qodir bo'lolmay qoldim. Bu gaplar tugagandan keyin Alloh nima deyishini sizlarga aytishlikka qiynalyapman. Alloh aytar ekanki fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Ey farishtalar, sizlar guvoh bo'linglar, ularning gunohini kechirdim.